yolg'iz qolgan Tereza yig'lab yubordi va bu haqda Semanga yozmoqchi bo'ldi. Ammo shu topda xatni unga kim ham eltadi? Tereza Bibi Maryam mehrob oldiga kelib ibodat qildi. Qiz Bibi Maryamga allaqachon muhabbat sirlarini oshkor qilgan va boshiga tushgan kulfatlarga chidashi uchun sabr toqat berishini tilagan edi. So'ngra u qog'oz, siyohdon va Semanning bir dasta xatlari solingan tugunchani kiyim ichiga berkitib kiyina boshladi. Xonasidan chiqa turib, yosh to'la nigohini Bibi Maryamga qaratdi va otasidan ushbu suratni olib ketishga izn so'radi. "Borayotgan yeringizda bu narsa topiladi", dedi otasi. "Qani endi xudojo'y bo'lganingizdek hayo qilsangiz ham edi. Siz kutayotgan taqdirdan ko'ra ancha baxtliroq bo'lar edingiz." Baltazarning singlisi Terezani bir chetga oldida unga shivirladi. "Qarindosh, haliyam kech emas, hammasini to'g'rilasa bo'ladi." "Qanday qilib?" so'radi Tereza jiddiylik bilan. "Baltazarga turmushga chiqaman deb otangga ayt. Amakivachcham xohlamayotgan emish-ku", dedi u iljayib. "Tereza, buni senga kim aytdi?" "Otam. Otang noto'g'ri aytibdi. Akam seni deb aqldan ozyapti. Xohlasang, akam bilan gaplashib ko'raman." "Nimani gaplashasan? Barchamiz baxtli bo'lishimizni?" "Qarindosh, hazillashma. Senga kennoyi bo'lsam, shafqatsizlik qilgan bo'lar edim. Boshqa insonni sevishimni akang biladi. Men u insonni deb yashayapman. Ammo kerak bo'lsa, men uni deb o'lishga ham tayyorman. Bu gaplarimni Baltazarga borib aytishing mumkin. Shoshil, bo'lmasa gaplarim yodingdan chiqib qolishi mumkin." "Xo'sh, ketdikmi?" so'radi qizning otasi. "Ota, men tayyorman", dedi Tereza. Monastirning eshigi darbon tomondan ochildi. Tereza ichkariga kirar ekan, bir tomchi ham ko'z yosh to'kmadi. Tereza otasining qo'lini o'pdi. Shu payt padar buzrukvori rohibalar qarab turgani sababli qo'lini tortib olishga jur'at etmadi. Uni kuzatib kelgan qarindoshlari bilan iliq xayrlashdi. Eshik yopilgach, Tereza rohibalarni hayratga solib, "Xudoga shukr, men endi erkinman", deya xitob qildi. "Qalb erkinligi dunyodagi barcha narsadan ustundir." Rohibalar bir-birlariga qarab qo'yishdi. Xudoning uyida qalb so'zi rohibalar qulog'iga go'yo bid'atona, kufrdek eshitildi. "Menina, nimalar deyapsiz?" dedi monastir boshlig'i. Terezani boshdan oyoq ko'zoynagi ostida kuzatarkan. So'ng u tamaki hidlab olgach, burnini ro'molchasi bilan artib qo'ydi. "Men bu yerda o'zimni erkin his qilayotganimni aytdim, sinyora. Meni sinyora demang", deya Terezaning gapini bo'ldi rohiba. "Nima deb chaqiray? Boshqaruvchi onaginam deb chaqiring." "Boshqaruvchi onaginam, bu yerda o'zimni qushdek erkin his etyapman. Xudoning bu uyida o'zlarini erkin his etish uchun kelmaydilar", dedi boshqaruvchi rohiba. "Shuning uchun emasmi?" soddalik bilan hayratlanib so'radi Tereza. "Bu yerga keluvchilar, menina, dunyoviy huzur halovatdan voz kechib, ularni eshik ortida qoldirishlari kerak. Ana shunday qizaloq sizning o'z murabbiyingiz bo'ladi. U shu yerdagilarni to'g'ri yo'lga solib tarbiyalaydi." Tereza gap qaytarmadi. Murabbiy onaga ta'zim qilib ortidan ergashdi. Murabbiy ona Terezani o'z xonasiga olib kirgach, u bu yerdan ketgunicha uning mehmoni bo'lishini, keyinchalik otasi shu monastirda qoldiradimi yoki boshqasiga olib boradimi, bundan bexabarligini aytdi. "Bu yerda qolamanmi, boshqasiga ketamanmi, menga farqi yo'q", dedi Tereza. "Sizga nima desam ekan, xonim? Balki otangiz rohibalikni qabul qilishingizni va soch qirqish marosimining o'tkazilishini istab qolar.
soch qirqish deyapsizmi? So'radi Tereza hayratga tushib. Men na bu yerda, na boshqa yerda rohiba bo'lishni istamayman. Agar otangiz istasa, albatta rohiba bo'lasiz, qizaloq. Rohiba? Meni bunga hech kim majbur qila olmaydi. O'jarlik bilan dedi Tereza. To'g'ri-ku-ya, e'tiroz bildirdi boshqaruvchi rohiba. Ammo, xonim, 1 yil davomida shogirdlikda yurishingizga to'g'ri keladi. Shu vaqt ichida monastir hayotiga o'rganib qolasiz. Shunda bu yerdagi hayot vujudingiz uchun ham, ruhingiz uchun ham foydali ekanini his etasiz. Ammo onaginam, kulimsiragancha kinoya bilan dedi Tereza. Bu yerga hech kim erkin bo'lish uchun kelmas ekan-ku. Shunday deyish odat bo'lib qolganda, xonim. Biz ruhimiz va vujudimiz istaklaridan voz kechishimiz kerak. Ko'ngil mayliga quloq solmay, diniy duolar o'qib, ibodat etish talab qilinadi. Mana endi o'zingiz o'ylab ko'ring. Oddiy hayotdan ko'ra monastirdagi hayot jannatdir. Bu yerda tunlaringni bezovta qiladigan ehtiroslar, tashvishlar yo'q. Shukrlar bo'lsinki, och qolmaysiz. Biz bu yerda Xudoning farishtalari kabi ahil yashaymiz. Bir kishining istagini barchamiz istaymiz. Bu yerda yomon so'z aytilmaydi, urushilmaydi, g'iybat ham qilinmaydi. U yog'iga Xudo xalloq. Men yemakxonaga borib, sizga kechki taomni olaman u tezda qaytaman. Siz bilan Arg'anun rohiba qoladi. U juda muloyim. Yana murabbiyingiz ham yoningizda bo'ladi. Bu yerdagi saxovat beshalik nimaligini mendan ham yaxshiroq tushuntiradi. Bosh rohiba xonadan chiqqach, ortidan eshik yopilgan zahoti Arg'anun rohiba sherigiga "Voy yolg'onchi-ey", dedi. "Tentak", dedi ikkinchi rohiba. "Xonim, bu firibgarning gaplariga ishonmang. Otangizdan boshqa murabbiy berishlarini so'rang. Bu esa monastirning eng fitnachisi sanaladi. Yoshi 60 da bo'lsa-da, xuddi dunyoviy huzur-halovatlarni boshidan o'tkazgandek gapiradi. Yoshligida hammadan ham ko'proq u monastir sha'niga dog' tushirgan. Qarigach esa hammaga mayna bo'lib qoldi. Chunki hali ham sevish va sevilishni istaydi. Endi esa bu tasqara barchaga nasihat qilib yuribdi." Terezaning ahvoli, ruhiyati nochor bo'lsa-da, o'zini kulgidan tutib tura olmadi. Monastir boshlig'ining bu yerdagi xonimlar xuddi farishtalardek hayot kechiradilar degan gapi xayolidan o'tdi. Tez orada bosh rohiba yemak ko'tarib kirib keldi. Terezaning yonidagi 2 rohiba xonadan chiqib ketdilar. "Xonim, yoningizda qolgan 2 rohiba haqida fikringiz qanday?" so'radi bosh rohiba. "Ular yaxshi insonlar ekan." Rohiba tamaki yopishib qolgan labini burib o'ldiradi. "Hay, yaxshi. Ikkovlarini yomon deb bo'lmaydi-yu, bundan ham yaxshi bo'lishlari mumkin edi. Qani, dasturxonga yaqinroq keling, xonim. Mana bu tovuqning oyog'i-yu sho'rvasi. Farishtalar taomi bo'libdi-da." "Rahmat, qornim to'q, sinyora", dedi Tereza. "Bu qanaqasi? Nima uchun yemaysiz? Siz yeyishingiz kerak. Inson yemaksiz yasha olmaydi. Ehtiroslarni qo'ying ularni. Ziyon ko'ruvchilar bu ayollardir. Yigitlar hech narsa yo'qotmaydilar. Mana, meni olaylik. Xudoga shukr, shu vaqtgacha ehtiros nimaligini bilmayman. 55 yil mana bu telbalar ichida yashaganingizdan keyin tajriba orttirasiz-da. Uzoqqa bormaylik. Hozir yoningizdan chiqib ketgan 2tasi gunoh qilayotgan bo'lsam, Xudoning o'zi kechirsin-u, Arg'anun rohiba 40 yoshga to'ldi. Shu yoshda bo'lsa ham qabulxonada xiyla nayrang ko'rsatishdan toymaydi. Ikkinchisi murabbiy bo'lsa-da, murabbiylik lavozimiga boshqa kimsa topilmagandan tayinlangan. Buni men nazorat qilib turmaganimda, u bu yerdagi qizlarni yo'ldan urgan bo'lardi. Bosh rohibaning o'git nasihatdan iborat nutqi ish yurituvchining tish tozalagich bilan tishini kovlab kirib kelishi bilan taqqa to'xtadi.
u bosh rohibadan har kuni ichib turadigan sharobidan yana so'rash niyatida kelgan edi. Men Arg'anun va murabbiy rohiba haqida bu qizaloqqa gapirib berayotgandim. Ha, ikkovini ham birini olib biriga uradigan. Hozir ikkisi ham eshikni qo'riqlovchi rohibalar xonasiga kirib ketishdi. Ular hozir, xonim, sizning g'iybatingizni qilishyapti. Ularning nazaridan hech kim qochib qutulmaydi. Jonginam, borib gaplariga bir quloq solmaysanmi? Dedi bosh rohiba. Ish yurituvchi rohiba berilgan topshiriqdan mamnun bo'lganicha dahliz bo'ylab pusib bordi-da, ichkaridan baralla kulgi eshitilayotgan eshiklardan biriga quloq tutdi. Bu paytda bosh rohiba Terezaga nasihat qilishda davom etardi. Ish yurituvchi rohiba yomon emas, faqat bitta kamchiligi bor. U ichishni yaxshi ko'radi. Kayfi oshib qolganda janjal ko'taradi. Uning anchagina mablag'i bor. Har oyligini u ichkilikka sarf qiladi. Shuning uchun xo'rda ohanglarni ko'pincha buzib yuboradi. Uning ko'ngli toza, yaxshi do'st. Lekin ochig'ini aytadigan bo'lsam, ba'zan shu payt bosh rohiba hech kim gapga quloq solmayaptimi degan xavotirda tashqariga mo'ralab oldi-da, so'ng eshikni ichkaridan qulflab oldi. Kayfi oshib qolganida tiliga erk berib barcha dugonalarning kamchiligini ro'y-rost ayta boshlaydi. Bir kuni u meni ham g'iybat qilsa bo'ladimi? Go'yo men tashqariga ular mashg'ul bo'ladigan ish bilan shug'ullanish uchun chiqqan emishman. Qara, behayoning gapini. Boshqa odam gapirganida mayli edi. O'zidan xabari yo'q. Uning oldiga doimo valaksalang xushtorlar kelib turadi. Ular bilan qabulxonada ichkilikbozlik qiladi. G'azabimni juda qo'zg'atgan. Go'yoki bu dunyoda begunoh odamning o'zi yo'qdek. Mana shu kamchiligini aytmasang, o'zi yomon emas. Bu vaqtda kechki ibodatga chorlovchi qo'ng'iroq chalindi. Bosh rohiba ikkinchi qadahni ichdi-da, so'ng Terezaga xo'rga borib ashula aytib, 15 daqiqadan so'ng qaytishini tayinladi. U chiqib ketishi bilan ish yurituvchi rohiba kirib keldi. Shu payt Tereza yuzini ikki kafti orasiga olganicha ichida "Tavba, shu ham monastirmi?" deya qayta-qayta o'ziga savol bera boshladi. "Sinyora, yolg'izmisiz?" so'radi ish yurituvchi rohiba. "Ha, yolg'izman, sinyora." "Demak, bu nodon sizdek mehmonni yolg'iz tashlab ketibdi-da. Tununkasozning qizi ekanligi shundoq ham ko'rinib turibdi. Qachondan beri shu yerda yashaydi. Odob, muomalaga o'rganish kerak-ku axir. Men ham xo'rga borishim kerak, xonim, lekin sizni tashlab ketmayman. Boravering, senyoram. Bir o'zim o'tiraveraman," dedi Tereza biroz holi qolib ko'nglini bo'shatib olish niyatida. "Yo'q, bormayman. Yolg'iz qolib qo'rqib o'tirmang, xonim." Bosh rohiba ham hademay kelib qoladi. Yo'lini topsa, xo'rdan qochib kelishdan ham toymaydi. Hoynahoy meni g'iybat qilgan bo'lsa kerak. "Yo'q, senyoram, aksincha." "Xonim, to'g'risini ayting. Bilaman, qari tulki bizlar haqimizda yaxshi fikrda emas. Uning fikricha hamma buzuq va mayxo'r." "Yo'q-a, sinyora, birontangiz haqingizda bunday gaplarni gapirmadilar." "G'iybat qilgan bo'lsa, gunohi o'ziga. Mayni oz-ozdan ichmaydi. Aksincha, sip qoradi. Uning o'ynashlari shunchalik ko'pki, qani endi mening pulim ham shuncha ko'p bo'lsa. Siz bir tasavvur qilib ko'ring-a, xonim." Ish yurituvchi rohiba bosh rohibaning berkitib qo'ygan maydan bir qadah ichib oldi-da, so'zda davom etdi. "Tasavvur qiling-a, bu qari tulki men rohibalikni qabul qilib, sochimni qirqtirganimda ham shunday edi. Rohibalikka kelganimga 27 yil bo'ldi. Tasavvur qiling-a, xonim, shuncha yil ichida qancha tamakini hillab yubordi yashamagur. Xoh ishoning, xoh ishonmang, o'ynashlari son sanoqsiz. Ruhoniy otani hisobga olmasa ham bo'ladi. Ruhoniy ota shu kungacha uning qutisini bizning hisobimizdan oziq-ovqat bilan to'ldirib turadi. Monastir daromadlarini o'z ehtiyojiga sarflaydi. Men ish yurituvchiman. Uning qanday o'g'irligini 5 barmoqdek bilaman. Qarangki,
bu 200lamachinikida bo'lishingiz meni tashvishga solyapti. Farishtaginam, uning nayranglariga uchmang. Bilaman, sizning otangiz avvaldan odam yuborib, xat yozishingiz, xat olishingizni taqiqlab, buni bosh rohibaga shipshitib qo'ygan. Qizginam, xat yozgingiz kelsa, shaxsiy hujramdan joy ajratib, qog'oz, qalam va yelimlovchi qo'ymamni berib turaman. Xohlagancha yozavering. Sizga xat yo'llamoqchi bo'lsalar, mening nomimga yozsinlar. Ismi sharifim Dionizia da Immaculada Conseisan. Sizdan juda minnatdorman, senyoram, dedi Tereza. Men bir kambag'al ayolga maktub yozmoqchi edim. U tor ko'chada yashaydi. Istagan odamingizga yozing, xonim. Tong otishi bilan men maktubingizni jo'nataman. Xotirjam bo'ling. Yodingizda bo'lsin. Murabbiy ham, arg'anun chalg'uvchi ham 200lamachilar. Ularga siringizni aytmang. Ishonib biron nima degudek bo'lsangiz, xarob bo'ldim deyavering. Ana, shilliq qurt sudralib kelyapti. Boshqa narsalar haqida gaplashaylik. Bosh rohiba eshikdan kirib kelayotganida ish yurituvchi rohiba hamon gapirishda davom etarkan, monastir hayotidan yaxshi hayot yo'q. Ayniqsa bizning rohibadek kimsa bosh bo'lib turgan bir paytda bizning omadimiz bor ekan. "Iye, bu senmisan, jonim?" dedi tilyog'li Malik bilan. "Biz g'iybatingni qilib turuvdik." "Hech qachon men haqimda g'iybat qilmasligingni yaxshi bilaman", dedi bosh rohiba Terezaga ko'z qisib. "Men seni maqtadim. Ishonmasang, mana bu oyim qiz tasdiqlashi mumkin. Sen haqingda men nima deganimni so'ramasang ham bo'ladi. Kela turib, o'zing nima deyayotganimni eshitding-ku", dedi rohiba Dionizia. "Qaniydi boshqalar haqida ham sen kabi yaxshi fikr bildira olsam edi. Axir monastir sha'niga dog' tushirishmoqda. Axloqsizlarning hiyla nayranglari bisyor. Xo'rga bormaysanmi, Nini?" qiziqib so'radi bosh rohiba. "Endi kech bo'ldi. Gunohimdan o'tarsan?" "Ha, o'taman. Lekin seni jazolamoqchiman. Bir qadah ko'tarasan." "Bir qadah deyapsanmi? Boshqa nima bo'lardi?" Dionizia qadahdagi mayni ichib, bosh rohibaning ibodat qilishiga xalaqit bermasligi uchun chiqib ketdi. Monastirda o'tkazgan 2 soatlik hayotida Terezaning qalbi alam va nafrat bilan to'lib toshdi. Dunyoda bunday ishlar bo'lishidan u mutlaqo bexabar edi. Tereza monastirni bir umr saxovatpeshalar, pokdomonlar yashab, panoh topadigan joy deb o'ylagan edi. Tereza o'z qarindoshi bo'lmish Monshiki monastiri bosh rohibasining bir nechta xatlarini o'qib chiqqan. Bu qarindoshini farishta deb bilgandi. Qarindoshlar orasiga tushib qolgan Tereza o'zi uning keksa hamda taqvodor dvoryanlardan dominikankalarning xayr-saxovat va himmat borasidagi maqtovlarini eshitgandi. Endi esa monastirdan tamoman ixlos qaytib, bu yerni tezroq tark etishni xohlab qoldi. Terezaning karavati bosh rohibaning hujrasiga osilgan qalin parda ortida edi. Bosh rohiba Terezaga agar istasa yotishi mumkinligini aytganida, u otasiga xat yozishga ruxsat so'radi. Bosh rohiba qizga xatni ertaga yozishini aytdi. Garchi senyor Albukerki qiziga xat yozishni man etgan bo'lsa ham. Ammo bosh rohiba hujrada qalam bilan qog'oz topilsa, unga xat yozishni man etmasligini bildirdi. Tereza kravatga cho'zildi. Bosh rohiba esa stol oldida tiz cho'kib, shivirlab ibodat qila boshladi. Uning ibodat qilishi mehmonga xalaqit bermasa-da, bosh rohiba qayta-qayta duo o'qib turib, dam-badam uyqusirab munkib ketar, duoni oxirigacha yetkaza olmasdi. U o'rnidan turib, qiya stol ustida turgan ilohiy haykalchalar bilan birgalikda chayqalib, o'rniga yotdi-yu, xurrak ota boshladi. Tereza ohista darpardani surib, kiyim ostiga berkitib qo'ygan qog'oz va burama siyohdonni chiqardi. Stol ustida lipillab yonib turgan moy chiroq Terezaning kiyimlari uzra xira nur taratib turardi. Tereza kravatidan lip etib tushdi-da, stol yoniga tiz cho'kib,
Simanga kun bo'yi sodir bo'lgan voqealarni oqizmay tomizmay yozdi. U maktubini quyidagicha tugatdi. Siman, mendan xavotir olma. Men sababli boshingga tushgan tashvishlar oldida mening boshimga tushgan savdolar hech gap emas. Bu musibatlar senga bo'lgan muhabbatimni so'ndira olmaydi. Bir-birimizni sevishimizni aslo unutma. Bu kunlar bor yo'g'i bir necha ayriliq kunlari xolos. Otam qandaydir yangi qaror qabul qilgudek bo'lsa, imkoni boricha senga xabar qilaman. Agar mendan xat xabar bo'lmasa, bilginki sababi yagona xat yozishga imkonim yo'qligidan. Meni baxtsiz kunlaringda ham esla. Bilishimcha, baxtsizlar hammadan ham ko'ra muhabbatga va bir-birlarini qo'llab-quvvatlashga muhtojdirlar. Uxlab olaman-da, barchasini unutishga harakat qilaman. Sevgilim, qanchalik xafaligimni bilsang edi. Xayr. Temirchining qizi otasi Simanning jarohatlangan qo'lini bog'layotganini ko'rib, hushidan ketib qoldi. Buni ko'rgan Juan da Cruz ovozini baralla qo'yib xoxoladi. Odatda yarmarka va muqaddas joylardan qonga belanib qaytadigan otasining jarohatlarini davolashga ko'nikib ketgan qizning bunday holatga tushganini Siman qiz juda ta'sirchan ekan deb tushundi. Hali 1 yil ham bo'lgani yo'q. Men Lamegoga borib, najotkor bibi Maryamga ibodat qilib qaytayotganimda boshim shikastlangan edi. Shunda sochlarimni Mariananing o'zi qirib tashlagan, dedi temirchi. Endi esa sizning jarohatingizga ko'zi tushishi bilan qo'rqib hushidan ketdi. Bu yoq qandoq bo'ldi? Tashvishim o'zimga yetib ortadi. Qizim mening bemorimga qarab o'tirar deb o'ylagandim. Qizi ko'zini ochganida otasi undan bemorga qarab yonida o'tira olasanmi? deb so'radi. Uning yuzidan hushidan ketganidan uyarayotganini his etdi. Ota, siz shuni buyursangiz bajonidil qarayman, dedi qiz. Qizim, sen ayvonda tikish-bichish ishlaringni qilmoqchi eding, yaxshisi Simanning oldida unga qarab o'tir. Unga dam-badam qaynatma sho'rva ichirib tur. Yarasiga malham surt. Jarohati qoramtir rangda. Sirkani ayama. Uni zeriktirmay gapga solib o'tir. Ko'p xat yozavermasin. Hozirgi ahvolida bu zarar. Siz janoblari qizimning ko'rsatayotgan iltifotidan tortinmang. Uni xonim deb chaqirmang. Oyim qizlardan emas. Bemalol nima yordam kerak bo'lsa, "Hoy qiz, qaynatma sho'rvadan ichir. Hoy qiz, qo'limni yuvib qo'y, malham qo'yib qo'y" deb aytavering. U hozir sizning ixtiyoringizda. Otangizning qilgan yaxshiliklariga bu xizmatimiz ham kam. Otangiz meni qutqarmaganida bormi? Hozir qizim tilanchilik qilib yurgan bo'lardi. To'g'ri, men unga ustaxonada ter to'kib topgan mablag'imni onamdan joyi jannatda bo'lsin, meros qolgan 400 mil reysni qoldirishim mumkin edi. Ammo janoblariga ma'lumki, agar meni dorga osganlarida yoki surgun qilib yuborganlarida bu yerga sud ijrochilari kelib yetkazilgan zararni qoplash kerak deya barchasini tortib olgan bo'lishardi. Qizingizga qoldiradigan merosingiz durustroq bo'lsa, istasangiz uni o'ziga to'q dehqon oilasiga uzatishingiz mumkin. Qani endi qizim shuni istasa edi. Uni so'rab kelayotganlar juda ko'p. Hatto bor budimni unga beradigan bo'lsam, monastir mudiri ham uylanmoqchi bo'ldi. Hozirgi boyligim 4000 kruzadoga yetib qoladi. Gap shundaki, qizim turmushga chiqishni istamayapti. Men ham yolg'iz qolishni xohlamayman. Qizimni deb tinimsiz qora terga botib ishlayman. Agar u bo'lmaganida hayotimda ko'p xato ishlarni qilgan bo'lardim. Yarmarkaga yoki ibodat qilish uchun muqaddas joylarga ketayotganimda uni o'zim bilan olib ketsam, tinchgina qaytaman. Agar tashlab ketsam, albatta qandaydir musibat ro'y beradi. Qizim kayfim oshib qolishini sezib, meni darhol mayxo'rlar orasidan olib chiqib ketadi. Mabodo biron kimsa meni chorak shishani birga ichishga chaqirib qolgudek bo'lsa, qizim meni qo'yib yubormaydi. Men qizimning gapiga quloq solaman. Chunki u onasining ruhini o'rtaga qo'yib bormasligimni so'raydi.
farishtadek bo'lgan xotinimning ruhini o'rtaga qo'yib iltijo qila boshlagach, men o'zimda yo'q xursand bo'lib ketaman u gapiga ko'naman qo'yaman. Mariana yuzini oppoq fartug'i bilan to'sganicha otasining gapiga quloq solib turardi. Seman esa bu qishloq hayotining husnkorligidan lazzatlanardi. Jonni otni taqalatish uchun chaqirib qolishdi. U tashqariga keta turib dedi: "Qizim, hamma gap aytildi. Bemorni senga ishonib tashlab ketyapman. Uni akang yoki ering kabi yaqin ko'rib davola." Otasining so'nggi so'zi barcha gaplari kabi tabiiy jarangladi. Bu gapdan Mariana duv qizarib ketdi. Mariana yotoq eshigiga suyanganicha turardi. "Bo'lmag'ur odam sizning oromingizni buzdi. Siz uning yonida o'tirib qarishga majbur bo'lyapsiz. Agar bu mehmon siznikiga tashrif buyurmaganida edi, o'tgan ketganlar bilan gap sotib, ayvonda tikish bichish bilan mashg'ul bo'lardingiz." "Gap sotishni yoqtirmayman", dedi qiz belidagi belbog'ini to'g'rilab qo'yar ekan. "O'tiring, Mariana. Otangiz yonimda o'tirishingizni buyurib ketdi. Tikadigan ishlaringizni olib keling. Menga katmonimdan qalam bilan qog'oz olib bersangiz. Otam xat yozishingizga ruxsat bermasligimni aytganlar", dedi qiz jilmayib. "Bir necha so'z yozaman xolos, ziyoni tegmaydi. Nima qilayotganingizni yaxshilab o'ylab ko'ring", dedi Mariana qog'oz bilan qalamni Simanga uzatib. "Bitta xatingiz yo'qolib qolsa, barchasi oshkor bo'ladi." "Barchasi deb nimani nazarda tutyapsiz?" so'radi Siman. "Biron narsadan xabaringiz bormi?" "Hech narsani bilmaslik uchun tentak bo'lish kerak. Vizeolik zodagon qizni sevishingizni bilishim haqida sizga aytmaganmidim?" "Aytgandingiz. Xo'sh, nima bo'pti?" "Men xavotir olgan narsa ro'y berdi. Siz bu yerda jarohatlanib yotibsiz. Odamlar esa yo'l yoqasida 2 kishining murdasi topilganini tinmay gapirishyapti." "Yo'l yoqasida yotgan murdaga mening nima aloqam bor? Nega endi mug'ombirlik qilyapsiz? U dunyoga ravona bo'lgan 2 kishi siz yoqtirgan senyora amakivachchasining xizmatkorlari ekanligini bilmaydi deb o'ylaysizmi meni? Demak, janob oliylari menga ishonmas ekanda. Endi bu ishni sir saqlamoqchisiz. Men bu sirning oshkor bo'lmasligi, boshingizga biron musibat tushmasligi uchun qo'limdan kelgan barcha ishni qilgan bo'lardim." "Siz haqsiz, Mariana. Men bu ishni sizdan sir tutmasligim kerak edi. Xudodan bu ish oxirgisi bo'lishini iltijo qilaman. Sizni bu muhabbatdan forig' qilishini tilab, Isodan najot so'radim. Oldingizda bundan battar ko'rguliklar yo'qmikin deb cho'chiyapman." "Yo'q, xonim. Sog'ayishim bilan Koyemberiga ketaman. Shaharlik oyim qiz esa o'z uyida qoladi. Agar shunday qilsangiz, men najotkor Isoga atab 2ta sham yoqaman. Ammo siz aytgandek bo'lmasligini qalbim his etib turibdi, janob. Mariana, menga qilgan yaxshiliklaringiz uchun sizdan minnatdorman", hayajonlanib dedi Siman. "Qanday qilib hurmatingizga erisha oldim bilmayman. Otangizning otamga qilgan yaxshiliklarining o'zi menga yetarli", dedi qiz ko'z yoshlarini artib. "Otam dorga osilib ketganida holim ne kechardi? Otam qamoqda o'tirganda men hali voyaga yetmagandim. Men bor yo'g'i 13 yoshda edim. Agar otamni o'limga mahkum etsalar, o'zimni quduqqa tashlayman deb qaror qilgandim. Mabodo uni surgun qilganlarda otam bilan birga ketardim. Ikkimiz ham o'sha yerda o'lib ketardik. Osmonda qancha yulduz bo'lsa, shuncha yaxshiliklarni otangizga yuborishini har kuni Xudodan iltijo qilaman. Onangizning oyog'ini o'pay deb ataylab shaharga borgan edim. U yerda singillaringizni ko'rdim. Ulardan biri kichik singlingiz menga shoyi matodan tikilgan yubka sovg'a qilgandi. Uni men shu vaqtgacha xuddi muqaddas bir buyumdek asrab kelaman. O'shandan beri har safar yarmarkaga borganimda bir aylanib chiqaman.
balki deraza oldida o'tirgan sinyora Ritani ko'rib qolarman deb. Sinyor Siman, sizni bir necha marta ko'rganman. Albatta, bulardan sizning xabaringiz yo'q. 2 yoki 3 yil avval siz xizmatkorlarni savalaganingizda to's-to'polon bo'lgan joydagi quduqdan suv ichib turgandim. Bo'lgan voqeani otamga aytib berganimda, u dumalab kulgandi. Undan so'ng amakim bilan birga Ko'yimbiridan bu yerga kelmaguningizcha sizni biron marta ham ko'rganim yo'q. Lekin o'shanda biron noxush voqea bo'lishi tushimda ayon bo'lgandi. Tushimda qon ko'lmagini ko'rdim. Men yig'layotgan emishman. Chunki juda chuqur o'raga men uchun aziz bo'lgan bir inson tushib ketayotgan emish. Mariana, bu bor yo'g'i bir tush xolos. Tushlikka tushkuya. Lekin men tushimda nima ko'rsam, o'sha narsa o'ngimda sodir bo'ladi. Otam podachini o'ldirishidan avval kimgadir o'q uzgandi. Onamning o'limidan oldinroq tushimda men onajonlab yig'lab yotganmishman. Shundan chamasi 2 oy o'tgach onam vafot etdi. Shaharliklar tushga ishonmay kulishadi. Lekin nimaga tush ko'rishimiz faqat Xudoga ayon. Ana, otam ham kelyaptilar. Ey Xudo, o'zing qo'lla. Yomon xabar olib kelmayaptilarmikan? Jon da Cruz qo'lida xonaga kambag'al ayol olib kelgan xat bilan kirib keldi. Monastirdan kelgan xatni Siman o'qirkan, Mariana undan katta-katta moviy ko'zlarini uzmas va har safar uning peshonasi tirishganida qizning yuragi bir orziqib ketardi. O'zini bosolmagan qiz nihoyat so'radi: "Yomon xabar yozilibdimi?" "Qizim borgan sari dadillashib ketyapti", dedi temirchi. Yo'q, Mariana, xavotir oladigan joyi yo'q. Temirchining gapini bo'ldi talaba. Sinyor Joan, qizingizni o'z do'stim deb atashimga ruxsat etsangiz. Odamlar baxtsizlikda ham do'stlarini qadrlashni biladilar. Shunday-ku-ya, lekin men xatda nima yozilganligini so'rashga jur'at etolmagan bo'lardim. Ota, xatda nima yozilganini so'raganim yo'q. Sinyor Siman xatni o'qib turib xafa bo'lgandek tuyuldi. Siz to'g'ri topdingiz, dedi Siman. So'ng temirchi tomonga o'girilib qo'shib qo'ydi: Terezani otasi monastirga qamab qo'yibdi. Voy yaramasi, dedi temirchi va go'yo kimningdir boshini siqayotgandek qo'llarini beixtiyor siltab qo'ydi. Shu topda ziyrak kuzatuvchi Mariananing ko'zlarida jilvalangan quvonch uchqunlarini sezgan bo'lardi. Siman o'z joyiga o'rnashib o'tirib olgach, Mariana yaqiniga surib qo'ygan stulga qog'ozni qo'ydi-da: "Siz yozib turguningizcha tayyorlayotgan malhamimdan xabar olaychi, qaynayotganmikan?" deb tashqariga chiqib ketdi. "Tereza, seni u yerdan qutqarib olib chiqish kerak", deb yozardi Siman. "Bu monastirdan qochishning biron bir imkoniyati bordir. Shuni qidirib top va menga qaysi sanada, tunda, qaysi vaqtda seni kutishim kerakligini yozib yubor. Mabodo qochishning iloji bo'lmasa, yanada g'azabga minaman. Agar seni uzoqroqdagi boshqa monastirga jo'natmoqchi bo'lsalar, unda o'zim yoki biron kimsaning yordamida seni olib qochishim uchun xabar ber. Tereza, jonginam, ruhingni tushirma. His-tuyg'ularimni jilovlay olmayotganimdan qo'rqma. Sen menikisan. Agar seni qutqarish uchun jonimni qurbon etmasam, hayotning menga nima qizig'i bor? Senga ishonaman, Tereza. Sensiz yashay olmayman. Sen menga har vaqt sodiq qolasan. Bunga ishonchim komil. Iztiroblarga berilma. Kurashda jasur bo'l. Otang ustingdan hukm chiqarib tahqirlasa, unga bo'ysunishing sharmandalikdir. Iloji boricha xat yozishdan to'xtama. Men deyarli sog'aydim. Menga dalda berguvchi shunday bir so'z aytginki, sening shu so'zlaringdan qon yo'qotsam-da, kuch-quvvat olay. Siman hamyonni olib berishlarini iltimos qildi. Uning ichidan kumush tangalarni olib temirchiga uzatarkan, bularni xat bilan birgalikda kambag'al ayolga berishini iltimos qildi.
So'ngra u Terezaning xatini qayta o'qib, qizga yozgan javob xatini eslay boshladi. Joan oshxonaga kirib Marianaga "Qizim, menda bir shubha paydo bo'ldi", dedi. "Qanday shubha? Bemorimizning puli tugab qolibdi-ku. Nega unday deb o'ylayapsiz, otajon? U hamyonimni olib bering deb iltimos qilganida, hamyonining og'irligi go'yo pufakcha kabi edi. Tinchim yo'qoldi. Unga pul bermoqchi bo'layapman-u, lekin yo'lini topolmayapman. Men bu masalani o'ylab ko'ray-chi", dedi Mariana xayolga tolib. "To'g'ri aytasan. O'ylab ko'r. Menga qaraganda sening miyang yaxshi ishlaydi. Agar o'zingizning 400 tangangizni ishlatishni istamasangiz, menda buzoqlarni sotib yiqqan chorakkam 11 ta oltin tangam bor. Bo'lmasa bunday. O'ylab ko'rgin-da, bo'yin tovlamasligining yo'lini top." Joan tilidagi bo'yin tovlamaslik, hijolat tortmoqlik ma'nosini anglatar edi. Mariana Simanga tushlik olib keldi. Lekin xayolga berilgan Siman tovoqni nari surib qo'ydi. "Nega taomni yemayapsiz?" g'amgin ovozda so'radi Mariana. "Ishtaham yo'q. Keyinroq yerman. Bir necha daqiqa meni yolg'iz qoldiring. Boring. Vaqtingizni baxti chopmagan odam bilan o'tkazmang." "Ketishimni istayapsizmi?" "Mayli, ketaman. Chaqirsangiz darhol kelaman." Mariana bu so'zlarni aytayotganida ko'zlariga yosh to'ldi. Siman Mariananing ko'zlariga yosh to'lganini payqadi va uning xayolidan qiz sodiq do'st ekan degan xayol o'tdi. Ammo qizga biron bir so'z aytmadi. Siman nochor ahvolga tushib qolganini o'ylardi. Uning xayolidan o'tayotgan fikrlar xursandchilikdan darak bermasdi. Mariana tushlik olib kirgach, Siman uni rad etgan vaqtda u pul haqida o'y surardi. Uning xayolidan shunday fikrlar kechardi. Joanga mehmondorchilik uchun qanday haq to'laydi? Mariananing qilayotgan yaxshiliklari uchun qanday minnatdorchilik bildiradi? Mabodo Tereza monastirdan qochishga muvaffaq bo'lsa, qaysi pullarga hayot kechiradi? Siman Botelio Coimbridan chiqqanida uyidan har oyda olib turadigan mablag'i bor edi xolos. Bu pullar uncha ko'p emasdi. Ijaraga ot olib, bag'ri keng temirchi bilan tanishishga sababchi bo'lgan otboqarga haq to'lab, bor mablag'ini ishlatib bo'lgandi. Oxirgi pulini Siman xat olib kelgan kampirga berib yuborgan edi. Xullas, qiyin ahvolda qolgandi. U onasiga xat yozmoqchi bo'ldi. Onasi o'z-o'zidan pul nimaga kerak deb so'rashi turgan gap. Temirchining uyida ekanligini qanday tushuntiradi? Agar shunday bo'lsa, Baltazar de Coutinyoning 2 xizmatkori o'limiga aloqador bo'lganlarni shubha ostiga qoldirmaydimi? Ustiga ustak, Simanni onasi uncha yoqtirmaydi. Onasi pinhona pul jo'natgan taqdirda ham nomagagina berishi mumkin. Bu pullar Coimbriga yetib olishini qoplaydi xolos. Siman tang ahvolda qolgandi. Baxtiga Tangri unga shunday in'om yubordiki, buni ishi yurishmaganlar faqat tushlarda ko'rishlari mumkin edi. Mariana sekin mehmonxonaga kirdi. Simanning bir maromda nafas olayotganini eshitib, u yotgan xonaga mo'ralashga jur'at etdi. U Simanning pashsha talayotgan yuziga yupqa ro'mol tashlab qo'ydi. Pastakina stol ustida turgan hamyonni ko'rdi-yu, uni asta olib chiqib ketdi. Mariana hamyonni ochganida yozuvli qog'ozlarga ko'zi tushdi. Ammo ularni o'qiy olmadi. Hamyonning bir bo'lmasida 6 vintenli 2 tangaga ko'zi tushdi. Qiz hamyonni joyiga qo'ydi-da, ust kiyimlarini ilgichdan oldi. Ularning cho'ntaklarini kovlab, sariq chaqa ham topa olmadi. Mariana qorong'i burchakka o'tirib o'yga toldi. Himmatli qiz uzoq vaqt shunday xayol surgancha o'tirdi. So'ng birdan o'rnidan turib, otasining yoniga bordi va u bilan uzoq suhbatlashdi.
Jon da Cruz goh qizining gapini tinglar, ba'zan e'tiroz bildirar, ammo qizining dalil isbotlarini ma'qullardi. Va nihoyat Joan da Cruz: "Mariana, sen aytgandek bo'la qolsin. Pullaringni olib kel. Hozir o'choqdagi toshning tagiga berkitilgan 400 mil reys solingan qutishani olib o'tirmaylik. Bularning bari seniki bo'lgach, qay birini ishlatishimizning nima ahamiyati bor? Mayli, to'plagan pullaringni olib kel." Mariana qutichasidan kumush pullar, bir siqim zanjir, uzuk va ziraklarni oldi. Tilla taqinchoqlarni qutichaga solib qo'ydi-da, pullarni otasiga berdi. Jon da Cruz biyani minib qayergadir yo'l oldi. Mariana Simanning huzuriga ketdi. Siman endigina uyqudan uyg'ongan edi. "Bilasizmi, sizga aytadigan yangilik bor", xitob qildi qiz ham qo'rquv ham quvonch ila. "Qanday yangilik, Mariana?" "Sizning bu yerdaligingizdan onangiz xabar topibdilar." "Nima? Xabar topibdilarmi? Bo'lishi mumkin emas. Qayerdan bilibdilar?" "Bundan xabarim yo'q. Otamni o'z huzuriga chaqirtiribdilar." "Qiziq, menga xat yozmabdimi?" "Yo'q, senyor. Bilishimcha, agar to'g'ri tushungan bo'lsam, siz biznikida ekanligingizni bilgach, bu yerdan ketib qolgan bo'lsangiz kerak deb xat yozmagandirlar. Shunday bo'lishi ham mumkin-ku." "To'g'ri, bo'lishi mumkin. Lekin onam qayerdan xabar topibdi ekan-a? Agar biror kimsa meni bu yerdaligimni aytgan bo'lsa, izimizga tushishlari hech gap emas." Bekorchi gaplarni qo'ying. Bunday bo'lishi mumkin emas. Biron narsadan shubhalangudek bo'lsalar ham guvohlar yo'q-ku. Otam bo'lgan ishlardan xavotirda emasligini aytdi. Peshonada nima bo'lsa shuni ko'ramiz. Hozircha bu haqda o'ylamang. Malhamni olib kelaymi?" "Mayli, olib keling. Xudo menga ham singil ham do'st qilib sizni uchratdi." Simanning bu so'zlari va muloyim qarashlaridan erib ketgan qiz o'zini yo'qotib, nima deb javob qaytarishini bilolmay qoldi. Mariana malhamni hamda rosa tobiga yetkazib pishirilgan yarimta tovuqni ko'tarib kirdi. "Shuncha narsa-ya?" dedi Siman kulib. "To'yguningizcha yeng", dedi qiz qizarib. "Bilaman, shaharlik janoblar bunday tovuqda taom yemaydilar. Bundan kichik tovuq yo'q edi. U yangi. Nazarimda kechagi taomni tovuqdan irganib yemagansiz deb o'ylab, yangi tovuq sotib oldim." "Bemalol yeyavering, osh bo'lsin." "Yo'q, Mariana, unday deb o'ylamang. Kecha ishtaham yo'q edi. Buning sababi bitta. Ishtaham yo'q. Hozir ham tortmayapti." "Unda men iltimos qilganim uchun yeya qoling. Sizga o'zimni yaqin tutib aytganim uchun uzr so'rayman. Singlim iltimos qilyapti deb tasavvur qiling. O'zingiz hozir Xudoning o'zi sizni menga ham singil, ham do'st qilib yubordi dedingiz-ku." "Ha, shunday." Siman kuch to'plash va Mariananing iltimosini bajarish uchun ham ovqat yeyishim kerak deb o'yladi. Bu beozor qiz meni sevadi degan fikr Simanning miyasidan lip etib o'tdi. Qizning bu sirini oshkor qilish Simanning fikricha borib turgan tubanligi edi. Chunki Simanning qalbi toptalib turgan bir paytda u Mariananing tuyg'ulariga quloq soladigan va unga yolg'on gapiradigan holatda emasdi. Biroq bu yoqimtoy qizning iltifotlari Simanning ensasini qotirmas, balki unga xush yoqardi. Hech kimsaga javobsiz qolgan muhabbati og'ir botmagan. Eng og'ir kunlarda, yurak urushining so'nggi daqiqalari-yu, hayotining oxirgi soniyalarida ham shunday muhabbat haqidagi o'y-xayollar, qayg'u-alamlarni unuta olmaydigan va uning yordamida tugab borayotgan hayotini uzaytira olmaydigan kishiga xursandchilik baxsh etadi. Insoniy mag'rurlikmi yoki boshqa biron narsami, ammo bizga hadya etilgan muhabbat ko'z o'ngimizda bizni ulug'lab, yuksaklarga ko'taradi. Ana shuning uchun Terezani qattiq sevib qolgan Siman Mariananing muhabbatidan nafratlanmasdi.
balki ayol o'quvchilarim buning uchun Simanni ayblashar. Lekin fikri ojizimcha, Siman batalyonining aybi insoniylik tabiatining zaifligidadir. Tabiat bu osmondagi, yerdagi va suvdagi muttasil go'zallik sanaladi. Inson haqida gap ketganda, garchi u butun jonzotning yakka ongli a'zosi deb e'lon qilingan bo'lsa-da, u bu olam ichra yashaydi va vaqti kelib o'lim topadi. Jon da Kruz chamasi 2 soat yo'q bo'lib ketdi. Simanning qiziqishi ortib, o'zini qo'yarga joy topolmay turgan bir paytda Jon da Kruz kirib keldi. "Otangiz qo'lga tushib qolmaganmikin, Mariana?" dedi u qizga. "Yuragim tinch. Biror kor-hol yuz bersa sezgan bo'lardim", javob berdi qiz. "Mariana, menga nisbatan yuragingiz nimani his etyapti?" qiziqsindi Siman. "Jarohatim musibatlardan qutqararmikan?" "Sizga ochig'ini aytaman, senyor Siman. Yo'q, yaxshisi aytmay qo'ya qolay. Iltimos ayting. So'zingiz orqali qalbingizdagi samimiy gaplarga ishonaman, gapiring." "Nimayam derdim. Mayli, ayta qolay. Qalbim musibatlarning endi boshlanishidan darak beryapti." Siman qizning gapini diqqat bilan tingladi, lekin churq etmadi. Tabiatan oq ko'ngil qiz uchun yot bo'lgan yovuz va haqoratomuz bu so'zi yigitning ko'ngliga g'ulg'ula soldi. Bu mening muhabbatimga sazovor bo'lish maqsadida meni Terezadan sovutish niyati yo'qmikan, degan o'y edi. Siman shularni o'ylab turganida temirchi xonaga kirib keldi. "Mana, men qaytib keldim", dedi u shodon. "Onangiz meni chaqirtirgan ekanlar. Bu haqda Mariannadan eshitdim, lekin bu yerda ekanimni onam qayerdan bilibdilar?" "Onangiz bu yerga kelganingizdan xabardor ekanlar, lekin sizni Koimbiriga qaytib ketgan deb o'ylabdilar. Bu yerdaligingizni kim aytganidan bexabarman, so'rab ham o'tirmadim. Hurmati baland odamlarga savol berilmaydi. Siz, senyor, bu yerda kimni deb yashirinib yurganingizning sababi unga ma'lum ekan. Biroz obidiyda qildilar. Men onangizni tinchitdim. Hech qanday voqea sodir bo'lmadi. O'g'lim bu yerda nima qilib yuribdi axir? Qiz monastirda-ku deb mendan so'radilar. Ularga javoban sizning mazangiz bo'lmay qolganini, otdan yiqilib tushganingizni aytdim. O'g'limning puli bor ekanmi deb so'radilar. Men bilmayman deb javob berdim. Shunda onangiz qo'limga mana bu tugunchani tutqazdilar. Mana, onangiz berib yuborgan tuguncha. Ichida nima borligi menga qorong'u. Onam xat yozmadilarmi? Xonaga kira olmayman, otasi o'tiribdi deb aytdilar. Yana siz ularga xatni Koimbirdan yozib jo'natishingizni tayinladilar. Chunki sizning bu yerdaligingizni otangiz bilib qolsa, katta janjal bo'lishini aytdilar. Jon Simanga qarab, "Senyor, mana shunaqa gaplar", dedi. "Baltazarning xizmatkorlari haqida-chi?" "Yo'q, lomim demadilar. Hozir bu haqda hech kim gapirmayapti." "Senyora Dona Tereza haqida nima dedilar?" "Faqat monastirda ekanligini aytdilar, xolos. Endi ruxsatingiz bilan otning ustiga yopinchig'ini yopay. Juda terlab ketdi." "Qizim, otning yopinchig'ini olib kel", dedi Joan qiziga. Onasi Dona Ritaga xos bo'lmagan bu saxiylikdan hayratga tushgan Siman tuguncha ichidagi oltin tangalarni sanayotgan bir paytda qo'shni xonada Mariana otasini quchib, "Aldovimiz ish berdi", dedi. "Obbo qizim-ey, xo'p aldamchisan-da. Bu fikr sendan chiqdi. Uni boplab aldadik. Gapimga yosh boladek ishondi qo'ydi. Sen esa buzoqlarning pulidan ayrilding. Hech qisi yo'q. Vaqti kelib hammasining o'rni to'lib ketadi." "Otajon, axir men bu ishni bir foydani o'ylab qilmadim-ku", dedi Mariana. "Bilaman qizim. Xo'p, ajoyibsan-da. Qilgan yaxshiliging yerda qolmaydi qizim. Yaxshiyamki Siman otam kabi fikrda emas.
deb xayolan o'yladi Marianna. Qilayotgan ishimdan hech qanday manfaat ko'zlamaganim yolg'iz Tangriga ayon. Siman temirchini chaqirib, "Azizim jon, agar pulim bo'lmaganida edi, men nochor sizlarning qilayotgan yaxshiliklaringizni qabul qilgan bo'lardim. Bilaman, siz oliyjanob insonsiz. Bularni bir manfaat ko'zlab qilayotganingiz yo'q. Mana, qo'limga pul tushdi. Uning bir qismini osh-ovqatimga ishlatsangiz. Bilaman, men siz va oqko'ngil qizingiz oldida juda qarzdorman. Sizlarni hech qachon unutmayman. Bu pullarni olsangiz", dedi. "Avval tuzalib oling, so'ng hisob-kitob qilamiz", dedi temirchi Siman uzatgan pullarni qaytarar ekan. "Bu ishni guvohlarsiz amalga oshiraman. Pul kerak bo'lib qolsa, o'zim so'rab olaman. Hozircha tovuqxonada tovuqlar bisyor. Har hafta non yopib turibmiz. Iltimos, puldan oling", deb uni zo'rladi Siman. "Xohlagancha ishlating. Bu xonadonda bitta xo'jayin bor. U ham bo'lsa menman", e'tiroz bildirdi Joan ranjigan namo. "Pullaringizni olib qo'ying. Agar ishni oxiriga yetkazaylik desangiz, bu haqda og'iz ochmang. Tamom vassalom." So'ngra 5 kun davomida u har kuni Terezadan maktub olib turdi. Maktublarning ba'zilari Simanni ruhlantiradigan mazmunda bo'lsa, ba'zilari sog'inchni ifoda etardi. Xatlarning birida Tereza shunday satrlarni bitgandi: "Otam sening bu yerdaligingdan xabardor. Toki shu yerda ekansan, u meni monastirda saqlaydi. Yaxshisi, Koimbiriga ketganing ma'qul. Otam bo'lib o'tgan voqealarni unutgunicha o'sha yerda bo'lganing durustmikan? Bo'lmasa, sevgilim, otam meni monastirdan olib ketmaydi. Bu jahannamdan qochishning sira ham iloji yo'q. Monastir nima ekanligini tasavvur ham qila olmaysan. Agar o'z qalbimni Xudoga topshirishga qodir bo'lganimda edi, muhiti jirkanch monastirdan ko'ra pokroq yerni qidirgan bo'lardim. Ibodatni, odamgarchilikni har yerda bajo qilsa bo'ladi. Faqat bu monastirda emas." Tereza keyingi xatini shunday boshlagan edi: "Siman, meni yolg'izlatib qo'yma. Koimbiriga ketma. Otam meni bu monastirdan intizomi qattiq monastirga ko'chirmasa edi deb qo'rqaman. Bir rohibaning aytishicha, bu yerda qolmas ekanman. Boshqasining gapiga ko'ra, otam meni Portodagi monastirlardan biriga joylashtirishning harakatini qilib yurganmish. Meni qiynayotgan narsa, garchi harchand istamay otam sochimni qirqtirishga majbur qilmoqchi. Ammo otamning fe'l-atvordagi johillik, qat'iyatliligini yaxshi bilsam-da, baribir meni rohiba qila olmaydi. Sochimni qirqtirishlari uchun 1 yil tinglovchi bo'lishim, so'ngra mendan 3 marotaba rozilik so'rashlari kerak ekan. Vaqti kelganda har safar yo'q degan javobni beraman. Qani endi bu yerdan qochib keta olsam? Kecha men devor bo'ylab aylanib yurib, ko'chaga olib chiquvchi darvozani ko'rib qoldim. Bu darvozani ba'zi paytlarda o'tin ortilgan aravalarni kiritish uchun ochishar ekan. Baxtga qarshi bu darvozalar qishgacha yopiq turadi. Oldinroq qochishning ilojini qila olmasam, azizim Siman, unda qishni kutamiz." Shu orada Tadeu Albukerkening xatti-harakatlari o'z samarasini bera boshladi. Monshiki monastirining bosh rohibasi qarindoshi bo'lmish Terezaning xudojo'yligi va Xudoga bo'lgan muhabbati sababli monastirga kelmoqchi deb o'ylab, unga joy tayyorladi. Rohibaning bu quvonchini ifodalab yozgan xatini Tereza o'qiy olmadi. Xatni otasi o'qidi. Xatda agar Tereza biron narsadan xafa bo'lib, ehtirosga bo'ysunib, qochishni niyat qilgudek bo'lsa, uni bu yo'ldan qaytarish zarurligi yozilgan edi. Barcha ehtiyot choralarini ko'rgan Tadeu Albukerke qiziga qarindoshi Monshiki monastirining bosh rohibasi Terezani bir necha kunga mehmonga chaqirayotganligini va erta tong bilan yo'lga tushishlarini aytdi. Kutilmagan xabarni olgan Tereza Simanga navbatdagi xatini jo'natib bo'lgandi.
sarosimaga tushgan Tereza otasiga tobi yo'qligini vaj qilib ertaga borolmasligi haqida yozdi. Terezani qaltiroq bosdi. Yolg'ondan bemorman deyishga ham hojat qolmagandi. Albuquerque bu vaj qarsonni eshitishni ham istamadi. Ammo monastir tabibi otasi hamda kuch ishlatish tarafdori bo'lgan bosh rohibaning shafqatsizligiga qarshi borib ruxsat bermadi. Tereza o'sha kechadayoq Simanga bo'lgan voqea haqida ma'lum qilmoqchi bo'ldi. Lekin Terezaga shubha bilan qarayotgan bosh rohibaning itoatkor xizmatkori tun bo'yi bemorning oldidan hech qayoqqa siljimadi. Terezaning ustidan olib borilayotgan kuchli nazoratga ish yurituvchi rohibaning may ichib ovqatlanayotgan vaqtida Tereza tun bo'yi xayolan ibodat qilib, osmon farishtasi bilan xatlashib turadi. Bu xatlarni kambag'al bir ayol xushdoriga yetkazib beradi degan gap sabab bo'lgandi. Rohibalardan kimdir monastir hovlisida qandaydir kampir sadaqa so'rab Terezani kutib turganini ko'rgan ekan. Ular bu oyim qiz xudojo'y bo'lganligi uchun uni o'z himoyasiga olgan deb o'ylashardi. Ish yurituvchi rohibaning kesatiq so'zlarini o'zlaricha tushunib, kampirni darvoza oldidan haydab solardilar. Bundan xabar topgan Tereza esankiraganicha deraza yoniga yugurib keldi va qo'rqqanidan ketmoqchi bo'lgan kampirni oldiga chaqirdi. Unga quyidagi mazmundagi maktubni uzatib yubordi. Siman, endi maktub yoza olmasam kerak. Meni boshqa monastirga olib ketishmoqchi. Keyingi maktubimni Koimbrida kut. Bosh rohibaga chaqimchilik qildilar. Va shu ondayoq uning ko'rsatmasiga binoan kampirning ortidan bog'bonni yuborishdi. U darvozadan chiqib ketayotgan kampirni tutib, qo'lidagi xatni tortib oldi-da, Tadeo Albuquerquega yetkazdi. Lekin kampir ham bo'sh kelmay, temirchinikiga borib, sodir bo'lgan voqeani Simanga so'zlab berdi. Siman karavatidan irg'ib turdi-da, Joanni chaqirdi. Bu og'ir damda unga yordam qo'lini cho'zib, qo'lini mahkam siqadigan va zarurat tug'ilsa qo'liga xanjar tuta oladigan do'stining ovozini eshitgisi keldi. Joan bo'lib o'tgan voqealarni tinglab turib, shunday xulosa qildi. Omon bo'lsak ko'rarmiz. Do'stining sovuqqonlik bilan aytgan so'zi Simanning jahlini chiqardi. U shu ondayoq Vizeoga borishini aytdi. Yaqin orada turgan Mariana Simanning gapini eshitib, otasining fikrini to'g'ri deb topdi. Mehmonning betoqat bo'layotganini ko'rib, chaqirilmagan bo'lsa ham suhbatga aralashishga ruxsat so'rab dedi. Siz, senyor Siman, rozi bo'lsangiz, men shaharga borib bir dugonamni Joaquin Britonni izlab topaman. U bir rohibaning xizmatida. Xat yozib bersangiz, dugonam olib borib beradi. Buning iloji bormi? So'radi Siman suyunib ketgandan qizni quchqudek bo'lib. Nega iloji bo'lmas ekan? Dedi temirchi. Iloji bo'lgan ishni albatta amalga oshirsa bo'ladi. Qizim, tayyorgarligingni ko'r. Men otni yo'lga hozirlay. Siman xat yozishga kirishdi. Uning xayollari to'zg'ib ketgandi. Sodir bo'lgan voqeadan o'zini qo'yarga joy topolmasdi. Uzoq ikkilanishdan so'ng u Terezaga qochishni yoki darbonni eshikni ochishga majbur qilishini yozdi. Unga ertaga qochadigan vaqtni albatta bildirishini, o'zi esa otda shay bo'lib turishini aytdi. Iloji bo'lmasa, monastirga qurollangan odamlar hujum qilishini yoki darvozalarni ochish maqsadida ularga o't qo'yishni mo'ljalladi. So'nggi taklifi uning ruhiy holatiga mos kelardi. Kallasida turli fikrlar g'ujg'on o'ynardi. Xatni yozib tugatgach, Siman bir-biriga zid fikrlar og'ushida xonaning u boshidan bu boshiga tanda qo'yardi. Tinmay sochini siypar, shapko'rdek devorga borib urilardi. Biroz o'tirib, yana g'azabi qaynab o'rnidan turib ketardi. Qo'liga beixtiyor to'pponchani olib, yana joyiga qo'yib qo'yardi. Yozgan xatini yana bir marta o'qib chiqdi. Baribir Terezaga yetib bormaydi degan xayolda xatni yirtib tashlamoqchi ham bo'ldi.
Shu topda xonaga Marianna kirib keldi. Seman uning ko'z yoshlarini ko'rmasdi. Chunki u o'z yog'iga o'zi qovurilardi. "O, sen qanchalar iztirob chekding, oliyjanob va pokiza qiz Marianna. Agar sen shu yigitni deb qilayotgan yaxshiliklaring bor yo'g'i otangni qutqarib qolgan insonga minnatdorchilik evaziga bo'lsa, unda sen naqadar go'zal xislatlar sohibasisan. Sen uni sevsang, uning iztiroblarini yengillashtirish maqsadida unga yo'l ko'rsatayotgan bo'lsang-ku, shundan so'ng u yoningga boshqa qaytib kelmaydigan bo'lsa, unda joningni fido qilishingni qanday tushunmoq kerak? Hech kim hech qachon bila olmaydigan bu iztiroblarni yengish uchun bu oliy himmatlikni senga qanday ilohiy kuchlar hadya etdi?" "Men tayyorman", dedi Marianna. "Oliy himmat do'stim, mana xat", dedi Seman Marianna tashqariga chiqqach. "Iloji bo'lsa, javobini ham olib kelsangiz", dedi Seman qizga xatni va pul solingan xaltachani uzatar ekan. "Pulni oyim qizga beraymi?" so'radi Marianna. "Yo'q, bular sizga. O'zingizga uzuk olsangiz, qilgan yaxshiliklaringiz uchun." Marianna yigitning qo'lidan xatni oldi-yu, Seman uning chehrasidagi alam va nafratni sezib qolmasligi uchun tezda burilib chiqib ketdi. Seman uni qistovga olishga jur'at etmadi. Qiz esa otasi otni yugallab turgan hovliga qarab ketdi. "Otga hadeb qamchi uraverma", ogohlantirdi Joan Dakroz qizi qizil yopinchiqli egarga minayotganda. "Nega ranging oqarib ketdi?" so'radi qizining yuziga qarab. "Senga nima bo'ldi?" "Hech narsa bo'lgani yo'q. Qani, qamchini uzating-chi." Ot yelib ketdi. Temirchi yo'lning o'rtasida turganicha qizi va otga havas qilib qararkan, Seman eshitgudek qilib, "Vizeudagi barcha dvoryan oyim qizlari tirnog'ingga ham arzishmaydi. Otimni minishda qizimdan ortiq chavandoz dunyoda topilmaydi", deb qo'ydi. "Qizimga turk sultoni sovchi yuborganida ham men unga uzatmagan bo'lardim. Qizim haqiqiy qizda, qolganlari..." Marianna monastirga yaqinlashgach, otdan tushib, dugonasi Joakina Bretonni chaqirish uchun darvozaga yaqinlashdi. "Qanday chiroyli qiz ekan-a?" dedi ruhoniy ota eshik kiraverishida bosh rohiba bilan ruhni poklash haqida suhbatlasha turib. "Ko'rkam qiz ekan", qaytardi ruhoniy bir Mariannaga, bir rashki kelib turgan bosh rohibaga qararkan. "Qizni tinch qo'ying. Mayni olib ketishga qachon odam yuborasiz?" "Istagan vaqtingizda, sinyora. Unga qarang-a, qaddu qomat, shahlo ko'zlarni aytmaysizmi? Otaxon, mening bundan-da muhimroq ishlarim boshimdan oshib yotibdi." Rohiba shunday deb ko'zdan g'oyib bo'ldi. U rashkdan yonardi. Ko'z yoshlari labiga oqib tushardi. "Jonim, siz qayerdansiz?" muloyimlik bilan so'radi ruhoniy Mariannadan. "Qishloqdanman." "Qishloqdan ekanligingizni ko'rib turibman. Qaysi qishloqdansiz?" "Men tavba qilgani kelganim yo'q." "Tavba qilgani kelganingizda yaxshi bo'lardi", dedi ruhoniy. "Men ruhoniyman. Ruhoniyligingizni ko'rib turibman. Tiling juda achchiq ekan. Ko'rib turganingizdek. Monastirda nima ishing bor? Aytdim-ku menga kim kerakligini." "Marianna, senmisan? Bu yoqqa kel." Qiz ruhoniyga sovuqqina bosh irg'ab, ovoz kelgan monastir qabulxonasi tomon yo'l oldi. "Joakina, sen bilan yolg'iz gaplashib olishim kerak", dedi temirchining qizi. "Meni shu yerda kutib tur." Ruhoniy ketdi. Marianna dugonasi ketgach, monastir derazalariga ko'z yugurtira boshladi. Derazalarning birida temir panjara ortida monastir kiyimdagi bir senyoraga ko'zi tushdi. "Bu o'sha emasmikan?" deb qo'ydi ichida yuragi orziqib Marianna. "Qani endi
men ham u kabi sevilsam. Mariana zinadan ko'tarilib, o'ng tarafdagi birinchi eshikni ochib kir, men tezda yoningga kelaman. Mariana bir necha qadam tashlagach, hozirgina deraza ortidagi senyoraga bir qur qarab qo'ydi-da, yana bir bora qani endi men ham u kabi sevilsam edi, deb qo'ydi. Mariana qabulxonaga kirgach, dugonasidan "Joakina, anavi men deraza oldida ko'rgan oppoqqina go'zal kim? Shogirdlardan bo'lsa kerak. Shundaylardan ikkita xushro'yi yaqinda kelgandi. U rohibalarning kiyimini kiymabdi." "Ha, uni taniyman. U Tereza xonim Albukerki." "Demak, men yanglishmagan ekanman", dedi Mariana o'ychan so'zlarga. "Sen uni taniysanmi?" "Yo'q, u haqda sen bilan gaplashgani kelgandim." "Iye, qanaqasi bo'ldi? Bu qizni qayerdan taniysan?" "Men-ku u bilan ishim yo'g'i, ammo men bir odamni taniyman. U shu qizni qattiq sevadi." "Korrejidorning o'g'limi? Topding, o'shaning o'zginasi. U Koimbridagi-ku. Bilmayman, u o'sha yerdami yo boshqa yerdami, bunisi menga qorong'u. Menga yordam bera olasanmi? Agar qo'limdan kelsa." "Qo'lingdan keladi. U bilan ko'rishmoqchi edim." "Nimalar deyapsan? Bilmadim, buning iloji bo'ladimi yo yo'qmi. U qattiq nazorat ostida, ertaga bu yerdan ketadi." "Qayerga?" "Yo Lissabondagi yoki Portodagi monastirlardan biriga. Narsalari taxt qilib qo'yilgan, ammo uning xayoli parishon. Unda nima ishing bor?" "Unga bir maktub bermoqchi edim. Uning shu yerga kelishi yo'lini qilsang-chi, senga ko'ylak sovg'a qilaman." "Boy bo'lib qolibsanmi, Marianna?" kulib uning gapini bo'ldi dugonasi. "Menga sovg'ang kerak emas. Agar hech kimga eshittirmay u bilan gaplasha olsam, bor gapni yetkazaman. Hozir ayni qulay payt. Ibodat qilish uchun qo'ng'iroq chalindi. Meni shu yerda kutib tur." Joakina mushkul ishning uddasidan chiqdi. Terezaning yolg'iz o'zi bir necha daqiqa avval Mariana ko'rgan derazaga qaragancha xayol surib o'tirardi. "Xonim, ijozatingiz bilan ortimdan yursangiz, faqat shoshiling", dedi Joakina. Tereza unga ergashdi. Uchrashuv uchun qabulxonaga kirdi. Joakina dahlizga chiqarkan dedi: "Gapingiz tugagach eshikni taqillating. Suhbatni tezroq yakunlashga harakat qiling. Agar sizni so'rab qolsalar, xonim minoraga toza havo olish uchun chiqdilar deyman." Tereza xonim Marianadan kimligini so'radi. Temirchining qizi titroq ovozda: "Sizga xat keltirgan edim, xonim", deya oldi xolos. "Simandanmi?" qichqirib yuborayozdi Tereza. "Ha, sinyora." Tutqundagi Tereza titragancha xatni o'qib chiqdi-da, "Men Simanga javob xati yoza olmayman. Siyohdonimni o'g'irlab qo'yishdi. Boshqalardan so'ray olmayman. Unga ertaga ertalab Portodagi Monshiki monastiriga ketayotganimni ayting. Xafa bo'lmasin. To abad uni deyman. Bu yerga kelmasin. Endi hojati yo'q. Kelish xavfli. Portodagi monastirga borsin. U bilan uchrashib, suhbatlashishning bir ilojini topaman. Shu gaplarni aytib qo'ya olasizmi?" dedi. "Ha, xonim. Iltimos, gaplarimni unutib qo'ymang. Bu yerga aslo kela ko'rmasin. Qochishning sira iloji yo'q. Ayg'oqchilar son sanoqsiz. Ko'pchilik kuzatib boradi. Otam, xizmatkorlar, Baltazar qarindoshlarim bu yerga kelsa, oqibati yomon bo'lishi mumkin. Iltimos, siz shularning barchasini unga aytib tushuntiring", dedi. Dahlizdan Joakinaning ovozi eshitildi. "Xonim, tezroq chiqing. Bosh rohiba sizni qidiryapti." "Xayr, yaxshi boring", dedi Tereza hayajonlanib. "Mana buni minnatdorchilik tarzida sizga sovg'a qilaman." Tereza qo'lidagi tilla uzukni yechib Marianaga uzatdi. "Xonim, ololmayman." "Nega?" "Bunga loyiq ish qilganim yo'q. Xizmat haqimni meni bu yerga yuborgan odamdan olaman. Xudo sizga yor bo'lsin, xonim. Iloyo baxtli bo'ling."
Tereza xonadan chiqib ketdi. Joakina qabulxonaga qaytib ketarkan, "Mariana, qaytib ketyapsanmi?" deb so'radi. "Ha, dugonajon, shoshib turibman. Keyingi safar bafurja gaplashamiz. Xayr, yaxshi qol, Joakina." "Menga gaping yo'qmi? Uning oshiq beqaror yigiti shu yaqindami? Ayta qol, dugonajon. Biron kimsaga aytsam, til tortmay o'lay. Keyingi safar. Rahmat senga, jonginam Joakina." Mariana ortiga qaytayotganida ota mayda qadam tashlagancha yo'rg'alab borar, u oyim qizning bergan topshiriqlarini ichida qayta-qayta takrorlar edi. Ko'z o'ngida Siman yaxshi ko'rib qolgan qizning siymosi gavdalanardi. U o'ziga o'zi gapirib borardi. Oyim qiz boy badavlat bo'lishi bilan birga dunyodagi barcha qizlardan go'zal ekan. Mariananing ko'ngli buzilgancha qizning go'zalligini tan olib, ko'z yoshi to'kib borardi. Siman eshik tirqishidan yo'lga tikilgancha ot dupuriga quloq tutardi. Mariana kelishi bilan Siman ehtiyotkorlikni unutib, qo'lidagi jarohatiga qaramay yugurib hovliga chiqdi. Temirchining qizi Tereza bilan bo'lgan voqeani birma-bir aytib berdi. Mariana Terezani yo'lda amakivachchasi Baltazar kuzatib borishini aytgunga qadar Siman qizning so'zini tinch xotirjam eshitib o'tirgan edi. "Amakivachchasi Baltazar kuzatib borar ekanmi?" ijirg'anib so'radi Siman. "O'sha amakivachchasi Baltazar menga va o'ziga choq qazyapti." "Sizgami, senyor?" qichqirib yubordi Joan da Cruz. "Sizga choq qazimay o'lsin. 30 ming shayton uni Xudoning huzuriga olib ketsin. Lekin siz, janob, yashashingiz kerak. Mayli, Portoga boraversin. Agar xonimni u yerga kuzatib borsa, bu olchoq bizga xavf tug'dirmaydi. Qo'yavering, bizning ham omadimiz chopib qolar. Senyor doktor, siz Koimberiga ketaverasiz. U yerda biroz vaqt bo'lasiz. Ishonchim komilki, otasi ko'z ochib yumguncha oyim qiz hiyla ishlatib, uni aldaydi-yu, sizniki bo'ladi. Bu kundek ravshan. Koimberiga ketishdan avval Terezani ko'rishim kerak", dedi Siman. "Tereza xonim u yerga bormasligingizni o'tinib so'radi", dedi sarosimaga tushib Mariana. "Amakivachchasi debmi?" kinoya qildi Siman. "Ha, janob. U yerga borishdan hech bir nafi yo'q", jur'atsizlik bilan dedi temirchining qizi. "Qizim, qani, chetga o'tchi", deya qichqirdi Joan da Cruz. "Jim bo'l. Bu ayollarning ishi emas. Ota, qiziqqonlik qilib janobning boshiga bundan battarroq kulfat yog'dirmang", dedi Mariana. "Xonim, ishoning", deya Mariananing gapini bo'ldi Siman. "Biron kimsaning boshiga kulfat yog'dirmoqchi emasman. Boshimga tushgan g'am anduhni o'zim aritmog'im kerak." Joanning yuzida odatda unga xos bo'lmagan va shu bilan birga uni yanada oliyjanob etib ko'rsatadigan ifoda paydo bo'ldi. U shunday dedi: "Janob Siman, siz hayotni bilmaysiz. Bekordan bekorga o'zingizni cho'qqa tashlamang. Agar ular sizni ushlab olgudek bo'lsalar bormi, siz nafas olishga ham, bir so'z aytishga ham ulgura olmay qolishingiz mumkin. Men bir qishloqqa odamman. Shunday maqol bor. Uni eshitgandirsiz. Agar oting betob bo'lib qolsa, o'zing ham tabib bo'lib qolasan degan. His-tuyg'ularni jilovlash darkor. Bir qizni deb, garchi u qirolning qizi bo'lsa ham, o'z hayotingizni barbod qilmang. Siz boyvachcha va oliyjanob dvoryansiz. Hammaning havasi keladigan, ham go'zal, ham mol-mulkli qizni topishingiz mumkin. Qo'ying endi. Ma'shuqangiz kim bilan bo'lsa, o'sha bilan ketaversin. Agar taqdiri qo'shilgan bo'lsa, u sizniki bo'ladi. Qadimgilar shunday deganlar. Oltga yursang ham, ortga yursang ham baribir charchaysan. Joan qo'rqqanidan bu gaplarni gapiryapti deb o'ylamang. Joan da Cruz bir yo'la ikki kishini gumdon qilishini va qo'rquvni bilmasligini hisobga olib qo'ying. Mabodo siz katta yo'lga chiqib, qizni otasidan yoki amakivachchasidan va bir to'da himoya qiluvchilar qo'ldan tortib olmoqchi bo'lsangiz, men bir zumda otni egarlayman-u,
3 soatdan so'ng sherdek pahlavon kabi yoningizga yetib boraman. Siman yonib turgan ko'zlari bilan temirchiga qarab qo'ydi. Mariana esa kaftlarini duoga ochgandek xitob qildi. Ota, senyorga bunday maslahatlar bermang. Sen aralashma qizim, dedi Joan. Otni egardan bo'shatgin-da, ustiga yopinchig'ini yopib qo'y. Sendan hech kim maslahat so'rayotgani yo'q. Xafa bo'lmang, senyora Mariana, dedi Siman qizning xafa bo'lib chiqib ketayotganini ko'rib. Men otangizning gapini ma'qullamayman. Otangiz sidq dildan yaxshilik istayotgani uchun gapini bo'lmay eshityapman. Lekin vijdonim va qalbim nimani buyursa shuni qilaman. Kechqurun yolg'iz o'zi qolgan Siman uzundan uzoq xat yozdi. Tereza, seni yo'qotayotganimni sezib turibman. Balki ertangi subhidamni ko'rmasman. Yon atrofimda o'lim sharpasi kezib yuribdi. Nazarimda lahatning sovuq epkini qonimni muzlatayotgandek. Sen orzu qilgan inson holatida emasman. Muhabbatim baxtsizlikni tan olmaydi. Sen hayotim mazmuni eding. Bizni hech qanday azob va uqubatlar ayira olmasligiga ishonardim. Seni yo'qotishdan dahshatga tushib ketyapman. O'tmish hayotdan ikkimiz ham munosib osudalik topish uchun zarur bo'lguvchi jasorat qoldi menda. Sen o'limingga kuch-quvvat toparsan. Lekin men topa olmayapman. Ammo ranj alam uchun o'ch olmay yashash bu olov ichida yashamoqdir. Men osonlikcha jon bermayman. Sen mendan ayrilasan, Tereza. Ammo o'limimdan so'ng olchoq amakivachchang ortiq seni ta'qib etmaydi. Chunki u bu dunyodan ko'z yumadi. Hayotingning har bir soniyasi menda rashk olovini alangalatmoqda. Bu dunyoni tark etuvchi oshig'ingni doimo esla va qalbingni yolg'iz menga bag'ishla. Bizning masrur orzu-umidlarimizga to'sqinlik qilgan notamonlarga nazar solma. Bu maktubni o'qiyotganingda men u dunyoda sening ko'z yoshlaringni go'yo duodek kutib yotgan bo'laman. Duolar ishonchning qandaydir uchquni zimiston qalbimni yoritayotganidan hayratdaman. Tereza, o'z muhabbating bilan birga menga Xudoga bo'lgan ishonchni ham hadya etding. Imonim komilki, sen qalbimga yoqqan chiroq to abad o'chmagay. Ammo Xudo o'z marhamatini mendan darig' tutdi. Meni yod et. Odamlarga qay darajada sodiqligingni ko'rsatib yasha. Toki ular meni nima sababdan nobud bo'lganimni bilsinlar. Odamlar muhabbatimizni bir-birimizga loyiq desalar, bu senga rohat baxsh etadi. Sen bu xatni o'qiyotganingda Siman ko'z yoshlari quyilib kelayotganidan xatni nihoyasiga yetkaza olmadi. Shu topda xonaga Mariana kirib keldi. Qiz kechki yemakni tayyorlay boshladi. Dasturxon yozayotib bo'g'iq ovozda dedi: Uyimizda senyor Siman uchun so'nggi marta dasturxon yozyapman. Nega unday deyapsiz, Mariana? Qalbim shunday so'zlamoqda. Bu safar Siman ishonuvchanlik bilan qiz qalbining nidosiga quloq soldi. Simanning indamay xayol surishi, qiz bashoratining go'yo muddatdan avval e'tirof etilishidek edi. Joanning qizi ichkariga yemakni olib kirganida uning ko'zlari to'la yosh edi. Mariana, menga achinganingizdan yig'layapsizmi? deya ma'yus so'radi Siman. Yig'layotganimning sababi bundan keyin sizni boshqa ko'ra olmasligimdir. Sizni bunday nochor ahvolda ko'rgandan yaxshisi bu holingizni ko'rmay o'lib ketganim afzal edi. His etayotgan narsa balki amalga oshmas. Azizam Mariana, sizdan bir iltimosim bor.
muruvvatli senyor, uni bajara olasizmi? Nimani iltimos qilishingizga bog'liq, xonim. Siz butun va ertangi tunda ham tashqariga chiqmang. Siz iloji yo'q narsani so'rayapsiz. Bu yerda pusib qolgandan ko'ra peshonamdan o'q yeganim afzal. Unda meni kechiring. Sizga Xudo yor bo'lsin. Simanning rejalari haqida qiz otasiga so'zlab berdi. Joan Simanga jarohati yomonlashishini vaj qilib, uni bu ishdan qaytarmoqchi bo'ldi. Na ilojki, barcha vaj qarsonlar ish bermaganini ko'rgan temirchi yigitga hamroh bo'lishga qaror qildi. Siman yordam uchun Joanga minnatdorchilik bildirdi. Lekin uning yordamini qabul qila olmasligini aytdi. Temirchi o'z so'zida turib miltig'ini o'qladi va otiga mo'ljaldan ortiq suli berdi. Ammo shu topda Siman Vezeuga borishdan voz kechganligini, sog'ayishi bilan Terezani izlab Portoga borishini aytdi. Joan da Cruz Simanning gapiga soddalik qilib ishondi qo'ydi. Ammo doimo qalbiga quloq solib ish ko'radigan Marianna Simanning gapidan shubhalandi va otasidan Simanga ko'z quloq bo'lib turishini uqtirdi. Soat 11lar chamasi Siman o'rnidan turib atrofga quloq soldi. Hamma yoq jimjit edi. Faqat oxirdagi otning depsinishi eshitilardi xolos. Siman ikkala to'pponchasini o'qladi. U Joanga xat yozib qoldirdi. Unga Terezaga yozilgan maktubini ham qo'shib qo'ydi. Yigit yotog'ining deraza tabaqalarini ochib, asta ayvonga o'tdi. U yerdan esa xavf-xatarsiz yo'lga chiqib olish mumkin edi. Siman derazadan sakrab tushib, endi bir necha qadam bosgan ham ediki, ayvon eshigi yonidagi deraza ochilib, Mariannaning ovozi eshitildi. Yaxshi boring, senyor Siman. Xudodan sizni yorlaqashini so'rayman. Siman joyida taqqa to'xtadi va unga shivirlayotgan ichki ovozga quloq tutdi. Bu qizning tilidan seni asrovchi farishta so'zlamoqda. Unga muhabbatni bashorat qilish qobiliyatini hadya etgan aql va zakovatidir. Men uchun otangizni quchib qo'ying, dedi u qizga. Sizlarga dunyodagi barcha yaxshiliklarni tilayman. Tez orada uchrashguncha yoki qiyomat qoyimgacha. Nihoyasiga yetkazdi uning gapini Marianna. Taqdirdan qochib qutulib bo'lmas. Xudo nimani taqdir qilgan bo'lsa, shuni ko'ramiz. Siman tun qorong'usida g'oyib bo'ldi. Marianna esa qiya stol ustida turgan moy chiroqni yoqdi va miltirab turgan chiroq yog'dusida tiz cho'kkancha ibodat qila boshladi. Soat 1larda Siman monastirga yetib keldi. Barcha derazalarga sinchkovlik bilan tikila boshladi. Hech bir derazada chiroq ko'rinmas, faqat cherkov derazalarining tirqishlaridan tushib turgan xira nur ko'zga tashlanardi. Yigit cherkov ostonasida soat 4gacha o'tirdi. Simanning ko'z o'ngidan ikki kaftini duoga ochib iltijo qilayotgan Mariannaning siymosi gavdalanardi. Shu bilan birga uni holdan toydirgan sog'inch, uni jallodlar qo'lidan qutqarishlarini so'rab charchagan Terezaning ohu nolalarini eshitayotganda edi. Qizini zo'rlab monastir tomon sudrab ketayotgan Tadeo de Albuquerque siymosi Simanni o'ch olishga undar, ammo har safar Baltazarning jirkanch qiyofasi ko'z o'ngida gavdalanganida barmoqlari beixtiyor to'pponchaning qo'ndog'ini siqa boshlardi. Soat 4dan chorak vaqt o'tganida tevarak atrof yorisha boshladi. Qushlarning cho'g'irlashi-yu tonggi ibodat duolari eshitila boshladi. Monastir devorida o'tirgan chumchuqlar cho'g'rini sahargi bong ovozlari bosib ketdi.
ufq och pushtirangga burkalmoqda edi. Quyoshning zarrin nurlari tog' qoyalari uzra taralib, atrofni yorita boshladi. Vodiy va yaylovlar ajib bir tusga kirdi. Bu go'zalliklarga Siman beparvo edi. Soat 4:30da Simanning qulog'iga qo'ng'iroq jaranglari eshitildi. Aravaga qo'shilgan xachirlar monastirga yaqinlashib kelmoqda edi. Siman monastir ro'parasidagi tor ko'chaga berkinib olishga oshiqdi. Ichi bo'm-bo'sh arava darvoza oldida to'xtadi. So'ngra yo'lovchi kiyimida 3 ta sinyora paydo bo'ldi. Aftidan ular Baltazarning singillari bo'lib, ularning ixtiyorida xachirlarni yetaklab kelayotgan 2 ta xizmatkor ham bor edi. Xonimlar darvoza yonidagi tosh supachaga o'tirishdi. Darvozalar g'irchillab ochilgach, 3 sinyora ichkariga kirib ketdilar. Bir necha daqiqadan so'ng Simanning ko'zi Tadeo de Albuquerque va Baltazarga tushdi. Qariya jiyanini qo'ltiqlab olgancha sudralib kelardi. Tadeo tashqi ko'rinishidan umidsizlikka tushgan ko'yi kelarkan, aftidan kuch-quvvatdan qolgandek ko'rinardi. Castro dairelik mulkdorning ko'rinishi binoyidik. U bashang kiyinib olgandi. U qandaydir imo-ishoralar qilar, o'zini takabburona tutardi. Go'yo bu odamning dalillari isbot talab qilinmaydigan, birovning boshiga tushgan musibatni mazax qilib, suhbatdoshini tinchlantirayotgandek ko'rinardi. "Amaki, yig'lamang", derdi u. "Qizingiz Simanga erga tekkanida edi, unda xafa bo'lsangiz arzirdi. Sizga so'z beraman. 1 yil o'tmasdanoq ruhi poklangan holda qo'lingizga olib kelib topshiraman. 1 yil monastirda bo'lishi qalbini qamrab olgan darddan forig' etadi. Erkak qizlarning qalbini nomunosib muhabbatdan xalos etishda bundan ortiq malham yo'q. Amaki, siz qizingizni yoshligidan o'zingizga itoat qilishga o'rgatganingizda edi. U hozir mo'min qobil qiz bo'lib, turmush o'rtog'imni o'zim tanlayman deb tixirlik qilib o'tirmasdi." "Baltazar, yakkayu yagona qizim-da", dedi qariya yig'lamsirab. "Hamma gap shunda-da, amaki. Yana farzandlaringiz bo'lganida bu ishlar unchalik alamli bo'lmasdi. Qizingizning o'jarligi o'z boshiga yetmasdi. O'shanda mo'min qobil qizingizning nomiga vasiyatnoma qoldirgan bo'lardingiz. Hozirgi holatda birgina yo'l bor xolos. U ham bo'lsa, xuddi oshqozondagi yarani temir bilan kuydirib yo'qotmoqdir." Darvoza ochilib, ichkaridan 3 sinyora bilan Tereza chiqib keldi. Tadeo ko'z yoshlarini artib, yerga qaragancha kelayotgan qiziga peshvoz chiqdi. "Tereza", dedi otasi. "Qarshingizdaman, senyor", ko'zlarini yerdan uzmay dedi Tereza. "Haliyam kech emas", so'zda davom etdi Albuquerque. "Nimaga kech emas? Yaxshi qiz bo'lishing uchun. Vijdonim oldida men o'zimni yomon qiz deb hisoblamayman. Yana eski qo'shig'ingni kuylayapsanmi? Boshimizga shuncha g'alvalar solib, baxtsizlik keltirgan o'sha nobakorni unutmaysanmi?" "Yo'q, ota. Qismatim monastir ekan. Menga o'lim xavf solib turgan taqdirda ham sevgilimni unutmayman. Kechiring, ota. Balki men itoatsiz qizdirman, lekin hech qachon yolg'on gapirmayman", deya qiz nigohini yerdan olib otasiga qaragan edi, ko'zi Baltazarga tushdi. "Siz ham shu yerdamisiz?" dedi hayratlanib. "Menga gapiryapsizmi, Tereza xonim?" so'radi Baltazar ishshayib. "Ha, sizga. Nahotki shu yerda ham tasqara basharangizni ko'rmaslikning iloji bo'lmasa?" "Men sizni kuzatib boruvchi xizmatkorlaringizdan biriman, qarindosh. Sizning xizmatingizga qo'yilgan 2 ta xizmatkorim bor edi. Afsuski, qotil ularni boqiy dunyoga ravona qildi. Shuning uchun o'zim xizmatingizni bajaray deb keldim. Iltifotingizga zor emasman", dedi Tereza qizishib. "Sodiq qullarimni qandaydir ablah o'ldirib ketganligi sababli o'zim xizmatingizni qilishga majburman. Aftidan qismati shunday ekan.
javob qaytardi Tereza kinoya bilan. Axir xizmatkorlar ularning ortidan berkinib yuruvchi qo'rqoqlar aybi bilan o'limga mahkum bo'lishdi. Hisob kitoblar hali nihoyasiga yetgani yo'q, aziz qarindosh. Suhbat vaqtida Tadeu de Albuquerque bosh rohiba va boshqa rohibalarga iltifot ko'rsatmoqda edi. 4 sinyora va ular ortidan Baltazar monastir hovlisidan chiqib, Simon Batelio bilan yuzma-yuz kelib qolishdi. U monastir ro'parasidagi ko'cha muyulishida devorga suyanganicha turardi. Tereza uni tanib, Simon deb qichqirib yubordi. Korrejidorning o'g'li o'z joyida qimir etmay turardi. Bu uchrashuvdan qo'rqib ketgan Baltazar shubha bilan unga tikilib qaradi. Aqlim bovar qilmayapti. Bu ablah shu yerda ekanda, dedi Baltazar. Simon ularga yaqinlashib, muloyimlik bilan so'z qotdi. Ablah? Menmi? Men ablah deyapsanmi? Ha, ablahsan. Razil qotilsan, qichqirdi Baltazar. Ko'zimdan yo'qol. Bu odam tentay bo'lib qolibdi, dedi Simon. Men siz bilan gaplashayotganim yo'q, janoblari. Mening senyoram, dedi u Terezaga murojaat etib, hayajondan uning ovozi titrar, bu qiyofasida ham namoyon etgandi. Men kabi iztiroblarga tavozi bilan dosh bering. Bu musibatlarni boshingizga solganlarni la'natlayman. O'zingizni mag'rur tuting. Xudoning o'zi mehribon. Sizga kuch-quvvat ato etgay. Bu ablah nima deb aljiryapti? Qichqirdi Tadeu. U sizni haqorat qilyapti. Shuning uchun kelgan, dedi Baltazar. Bu qanday sulbetlikki? U sizga nisbatan qizingizni badxulq qilish maqsadida kelibdi. Voy maxluq-ey, hozir abjag'ingni chiqaraman. Ey baxtiqaro maxluq. Siz chiranib tahdid qilyapsiz-ku, men tomonga qarab bir qadam tashlashga yuragingiz betlamayapti, dedi Simon. Amakim xizmatkorlarning ko'z o'ngida adabingni bersam, o'zimni haqorat qilgan bo'laman, quturib qichqirdi Baltazar. Ular kimning yonini olishini tushunib turibsan, tulki. Bunday holda siz bilan yuzma-yuz uchrasha olmas ekanmiz, janoblari, dedi Simon kulimsirab. Ko'rib turibman, siz shu qadar qo'rqoq, notavonsizki, adabingizni berishni men birinchi duch kelgan takasaltanga ham topshirsam bo'ladi. G'azabga kelgan Baltazar Kautinyo Simonga tashlanib, ikki qo'li bilan tomog'idan bo'g'a boshladi. Ammo barmoqlari shu ondayoq yozilib ketdi. Xonimlar ularning oldilariga yugurib borganlarida Baltazar bir chayqaldi-yu, Terezaning oyoqlari ostiga o'zini tappa tashladi. U peshonasidan o'q yegandi. Tadeu de Albuquerque dod solib, odamlarni yordamga chaqira boshladi. Xizmatkorlar va aravakashlar Simonni o'rab olishgandi. Simon ikki to'pponchaning tepkisiga barmoqlarini qo'ygancha turardi. Xizmatkorlar chuvullashib, hayotlarini xavf ostiga qo'ygancha, Tadeuning baqiriqlari ostida qotilga tashlamoqchi bo'lib turganlarida, yaqin ko'chaning muyulishidan yuziga ro'mol bog'lagan bir kimsa yugurib chiqdi-da, miltig'ini xizmatkorlarga to'g'rilab, Simonning yoniga keldi. Xizmatkorlar dong qotib qoldilar. Qoching, ot muyulishda turibdi, dedi temirchi Simonga. Qochmoqchi emasman. O'zingiz qochavering, menga xalaqit bermang, deya javob qaytardi Simon temirchiga. Qoching deyapman, odamlar to'planishyapti, hozir askarlar kelib qolishi mumkin. Aytdim-ku qochmayman deb, dedi Terezaning oshig'i monastir darvozasi oldida hushsiz yotgan qizdan ko'zini uzmay. Siz umringizni xazon qilyapsiz, uni majburladi Joan da Cruz. Men o'lgan odamman. Keting do'stim. Qizingizning hurmati keting. O'ylab ko'ring. Shunda siz menga yordam bergan bo'lasiz. Qoching. Qo'shni xonadon uylarining deraza va eshiklari ochila boshladi. Temirchi ko'zdan g'oyib bo'ldi. Temirchining oti katta yo'lda yelib borardi. Monastir yaqinida istiqomat qiluvchilardan biri politsiyaning bosh noziri edi. U xizmati yuzasidan birinchilardan bo'lib ko'chaga yugurib chiqdi.
hibsga oling uni, hibsga oling, u qotil, tinmay javrardi Tadeo de Albuquerque. Qotil kim? so'radi bosh nozir. Men, javob qaytardi korrejidorning o'g'li. Sizmi, janoblari? Hayratlanib so'radi nozir va yigitning yoniga yaqinlashib, ovozini pasaytirib, yuring, men qochib ketishingizga imkon beraman, dedi. Qochib ketmoqchi emasman, dedi Siman. Meni hibsga oling, mana qurolim. U shunday deb nozirga to'pponchalarni topshirdi. Tadeo de Albuquerque o'ziga kelgach, 2 xizmatkoriga qizini aravaga o'tkazib, portaga olib borishlari haqida buyruq berdi. Baltazarning singillari amakisining uyiga yo'l olishdi. Baltazarni ham aravaga solib olib ketdilar.